Xaridorlar uchun foydalanish bo'yicha ko'rsatmalar. Ushbu bo'limda siz xaridorlarning haqiqiy so'rovlarini ko'rasiz. Uni bosish orqali siz tafsilotlarni ko'rishingiz, shuningdek, ushbu ehtiyot qism uchun sotuvchilar ro'yxatini ko'rishingiz mumkin. Ro'yxatga mamlakatlar va shaharlar bo'yicha filtrni qo'llash mumkin. Ro'yxatdan o'tish tugmasini bosing. Yashash mamlakatingizni tanlang. Yashash shahringizni tanlang. O'z rolingizni tanlang. Xaridor. To'g'ri telefon raqamini kiriting, aks holda sotuvchi siz bilan bog'lana olmaydi. Litsenziya va foydalanuvchi shartnomalarini qabul qiling. Avtomobil brendi nomini tanlang. Avtomobil modeli nomini tanlang. Avtomobil ma'lumotlarini kiriting va avtomobil qo'shish tugmasini bosing. Ma'lumotlar muvaffaqiyatli qo'shildi. So'rov yarating. Ehtiyot qism haqida kerakli ma'lumotlarni kiriting. Toifasi, tavsifi, fotosurati va ehtiyot qismining holati yangi yoki ishlatilgan va nashr etish tugmasini bosing. Sizning so'rovingiz qabul qilindi. So'rovni yaratganingizdan so'ng, siz potensial sotuvchilar ro'yxatini olasiz. Ro'yxatni mamlakat va shahar bo'yicha filtrlash mumkin. Sotuvchini bosish orqali siz u haqida batafsil ma'lumotni ko'rasiz va siz u bilan qulay tarzda bog'lanishingiz mumkin. Siz yaratgan barcha arizalarni arizalar bo'limida ko'rishingiz mumkin.